Bizlarni islomga hidoyat qilgan, Qur'onni ta'limot sifatida bergan, uni qalblarga nur va hidoyat hamda turli illatlarga shifo qilgan olamlar Robbisi Allohga hamd sanolar bo'lsin. Bergan ne'matlari va qilgan yaxshiliklari uchun unga hamdlar aytamiz va shukrlar qilamiz. Ugina maqtov va hamdga loyiq zotdir. Qalb bu Allohning nazari tushadigan tavhid, iymon va ixlos o'rnashadigan joydir. Abu Hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Alloh taolo sizlarning tashqi ko'rinishingiz va mollaringizga qaramaydi, balki qalblaringizga va amallaringizga qaraydi" dedilar. Demak, iymonning o'rni qalb ekan, biz unga qattiq ahamiyat bermog'imiz kerak. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Ogoh bo'linglarki, inson tanasida bir parcha go'sht bor. Agar u yaxshi bo'lsa, butun tana yaxshi bo'ladi. Agar u buzilsa, butun tana buziladi. Bilinglarki, bu qalbdir. Ya'ni qalbning yaxshi bo'lishi a'zolarining Allohga itoat qilishini ta'minlaydi" dedilar. Qalb inson jismining amiridir. Amir yaxshi bo'lishi bilan uning qo'l ostidagilar ham o'nglanadi. Uning yomon bo'lishi bilan butun xalq yomon bo'ladi. Ey muslim va muslimalar, bilinglarki, qalb 3 xil bo'ladi: sog'lom qalb, kasal qalb, o'lik qalb. Alloma Ibn Qayyum rahimahulloh dedi: "Sog'lom qalb, unda zarracha ham shirk bo'lmay, xohish iroda, muhabbat, tavakkul, qo'rquv va umid bilan bandalikni xolis Alloh uchun ado qilish kabi sifatlarga ega bo'lgan qalbdir. Bunday sog'lom qalb egasi yaxshi ko'rsa, Alloh uchun yaxshi ko'radi. Yomon ko'rsa ham, Alloh uchun yomon ko'radi. Yana sog'lom qalb shirk, gina, hasad, baxillik, kibr, dunyo va mansabni yaxshi ko'rish hamda Allohdan yiroq qiladigan barcha yomon amallardan salomat bo'lgan qalbdir. Alloh taolo aytadi: "Man amila solihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Erkak mi yo ayolmi, kimda kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, bas biz unga pokiza hayot ato etamiz va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz. Bunday sog'lom qalb egasi dunyoda ham, oxirat kunida ham jannatda bo'ladi. Chunki bunday inson Allohning buyrug'ini qilib doimo itoatda bo'lgani tufayli bu amallari uchun beriladigan mukofotni, ya'ni jannat qandayligini hayoti dunyodaligidayoq his eta oladi. Alloh taolo Nahl surasining 30-oyatida shunday marhamat qiladi: "Va qila lillazina ittaqaw ma za anzala rabbukum qalu khayra للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين". Bu dunyoda chiroyli amal qilgan zotlar uchun chiroyli mukofotlar bo'lar. Lekin shak shubha yo'qki, oxirat diyori yanada yaxshiroqdir. Taqvodor zotlarning turar joylari naqadar yaxshi. Kasal qalb. Bu qalbda ham hayot, ham illat bor. Biri unga yordam bersa, ikkinchisi uni halokatga yetaklaydi. Unda Allohni yaxshi ko'rish, unga iymon keltirish, ixlos qilib unga tavakkal qilish ham bor. Shu bilan birga bu qalbda shahvatlarni yaxshi ko'rish, ularni boshqa narsalardan ustun qo'yib, ortidan yugurish, hasad, manmanlik kabi illatlar ham bor. Bunday kasal qalb egasi qalbiga iymon chirog'ini yoqqanu, lekin unda haligacha havoi nafs mayllari bor. Shayton kelib unga hujumlar qilib turadi. Bu jangda ba'zan u g'olib kelsa, ba'zan shayton g'olib bo'ladi. Qalb kasalliklaridan yana biri kibrdir. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Qalbida zarra misqolicha kibri bo'lgan kishi jannatga kirmaydi" deganlar. Shunda bir kishi turib, kishi libosini go'zal, payafzalini esa chiroyli bo'lishini istaydi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Alloh taolo go'zaldir va go'zal narsalarni yaxshi ko'radi. Kibr esa haqni tan olmaslik va odamlarni kamsitishlikdir" dedilar. O'lik qalb. Bu zulmat bilan qoplanib, shayton vasvasasiga qaram bo'lgan qalbdir. Chunki shayton uning qalbini o'ziga vatan qilib olgan. Unda xohlagan hukmini yurgizadi va xohlagan yeriga joylashadi. Bunday qalb nasihatlarga quloq tutmasdan shaytonning etagini tutadi.
uning g'azablanishi yu rozi bo'lishiga yagona sabab o'tkinchi dunyo matolaridir. Havoyi nafs uni haq qarshisida ko'ruv kar qilib qo'yadi. Solihlardan biri dedi: "Odamlar qiziq, tanasi o'lgan kishiga yig'lashadilar u, qalbi o'lgan kishiga yig'lamaydilar. Holbuki qalb o'limi yomonroqdir. Shunday ekan siz qanday qalb egasisiz? O'zingizni bir sarhisob qilib ko'ring. Aziz birodarlar, kasal va o'lik qalbni muolajasi bu Allohga bo'lgan iymonni aqldan kelib chiqqan mustahkam va puxta iymon darajasiga ko'tarmog'imiz darkor. Chunki bunday puxta iymon insonni doimo shaytonning vasvasasi-yu uni ustimizdan hukmron bo'lib olmasligiga olib boradi. Shunda biz Allohga yanada yaqin bo'lamiz va uning roziligi-yu jannatiga erishamiz inshaalloh. Ey Allohim, qalblarimizni taqvo bilan ziynatlagin va uni poklagin. Sen eng yaxshi poklaguvchidirsan. Sen ularni egasi, hojasisan. Ey Allohim, qalblarimizni nifoqdan, ko'zlarimizni xiyonatdan va tillarimizni yolg'ondan asragin. Ey Allohim, Qur'onni qalblarimizga ziyo, ko'zlarimizga nur qilgin. Bizni unga amal qilguvchilardan va unga chaqirguvchilardan qilgin.